aytganda, to'g'ri aytganmi, avtobiografiya? Yo'q. Abro Muhtar Aliyevich dedi. Ha, Abro Muhtar Aliyevich. Muhtar Aliyevich. Dadam Muhtar Ali'ydi. Ha, bir kişi bilan anda qoldi. O'sha aytki adamimiz Muhtar, o'g'larimiz Ali shuna qo'yilgan. Yo'q, Muhtar Ali adamdi. Mening o'g'illarim hammasi بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خب يانا sizler bilen didalaştırganımızga kursamız bugün inşallah Kur'an-ı Kerim'den keyin hadis-i şerifler bizga yetib kelishligida qo'yilgan asoslar, usullar to'g'risida biroz umumiy ma'noda suhbatlashamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan biz din olar ekanmiz, ya'ni islomni, shariatni o'rganar ekanmiz. Har bir jumlani aynan tekshirishlik ehtiyoji yuzaga chiqadi. Bu gapni Rasulullah sallallohu alayhi va sallam aytdilarmi yo'qmi? Qanday shaklda aytdilar? Qaysi vaziyatda aytdilar? Nima sabab aytilgan gap? Matnan Rasulullohga tegishlimi yoki ma'nosi tegishlimi? Va bizgacha yetib kelishlikda kelyotgan odamlar kim? Olib kelyotgan odamlar kim? Shu va shunga o'xshagan bir qancha oshib o'tish kerak bo'lgan, o'rganish, tahlil qilish kerak bo'lgan mavzular bor. O'sha mavzulardan xabardor bo'lmagan odam dindan deya nozik masalalarni gapirishligi xavfli, o'ta xatarli hisoblanadi. Chunki din nomidan gapirish payg'ambar alayhi salatu vasallamning o'rniga o'zini qo'yish hisoblanadi. Agar gapirayotgan gapini ilovasini, ya'ni havolasini ko'rsatib bera olmasa, u din da'vo qilayotgan bo'ladi. O'zining fikrini sunnat deyotgan bo'ladi. Juda ko'p o'rinlarda kitobdan, sunnatdan gapiryapti deb chalg'itishadi odamlarni. Ha? Masalan, Abdulloh Zufar Qur'ondan gapiradi, hadisdan gapiradi. Umasda Qur'ondan, sunnatdan gapirdi bo'ldi, masda Qur'ondan gapirar ekan, sunnatdan gapirar ekan, Qur'on va sunnatga aloqador bir qancha talab qo'yilgan shartli ravishdagi ilm bor. Uni biz taftish qilmaganimizcha, yuzaga chiqarmaganimizcha, u gap Qur'ondan, sunnatdan aynan Alloh iroda qilgan, rasuli iroda qilgan mavzumi yo'qligini bila olmaymiz. Alloh taolo Qur'oni Karimni muhofazasini, shariatning muhofazasini Qur'oni Karimda oyat bilan tasjil qildi, ya'ni bo'ldi, bu muhrlandi. Hech kim Qur'on va sunnatni qiyomatga qadar asl mafhumiga buzg'unchilik ishini kirita olmaydi. Uni to'g'ri tushunchasini davom ettiradigan ulamolar xizmatda. Har bir davrning o'zining ulamosi bor. O'sha ulamolar o'z davrida dinni omonatini, asl ma'nosini keyingi avlodga yetkazadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning sifatlari haqida Qur'oni Karim "Va ma yantiqu anil hawa" إن هو إلا وحي يوحى dedi. وما ينطق عن الهوى havodan gapirmaydi u kishi. Havodan o'ziga xayoliga kelgan gapni gapirmaydi. إن هو إلا وحي يوحى nima nutq qilsa payg'ambar alayhi salatu vasallamdan vahiy Alloh taolo ilhom qilayotgan bo'ladi. Endi shu oyatlarni ma'nosiga, shunga tegishli mavzularni yig'ib o'rgansangiz, ba'zi o'rinlar bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallam insoniy, bashariy sifatda adashgan bo'lib chiqadilar. Ya'ni qanaqa ma'noda? Masalan, Madina Munavvaraga borsalar, xurmoni changlatishyapti. Xurmoni. Kelib aytdilar, nima qilyapsizlar deganda, hali shamol bo'lmasa ekan, changlatish kerak ekan. Changlatyapmiz, shunaqa qilmasak kuzda yaxshi meva bermaydi. Deganda, Alloh xohlasa beraveradi dedilar. Bu gapdan o'zi gap to'g'ri. Bu ham vahiy aslida. Alloh bersa bo'laveradi o'zi aslida. Odamlarga qilmanglar deb buyruq qilmayaptilar. Alloh xohlasa beraveradi deyaptilar, e'tiqodga xitob qilyaptilar.
Odamlar bu gapni eshitib, o'zlaricha xulosa qilishdi. Qilmasam, qilmasagan bola o'rar ekan deb o'ylashdi. Va tark qilishdi. Natija yaxshi samara bermadi. Keyin kelib aytishdiki, shunaqa shunaqa degandingiz, biz qilmadik. Samara yaxshi bo'lmadi deganda, men dindan gapirsam olinglar dedilar. Dunyo ishlariga antum a'lamu bi umuri dunyakum dedilar. Sizlar dunyo ishlaringizni mendan yaxshi bilasizlar, biluvchisizlar. Sababi hayotda har kim o'zi nima qilish kerak, o'zini metodi bilan harakat qilaverish kerak. Lekin din haqida gapirar ekan payg'ambar alayhi salatu vasallam hech qachon ya'ni o'zlaridan gapirmaydilar. Alloh taoloni vahiysini gapiradilar. Yana bitta ishkol chiqish ehtimoli bor. Mana hadislarni o'rgansangiz Badr g'azotida asrga tushgan odamlarning masalasi ko'tarildi. Birinchi jang, birinchi asrga tushdi mushriklar, 80 ga yaqin mushrik bor, qo'lga tushgan. Ular haqida nima qilamiz? Maslahat soldilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu nima dedilar? Har bittasiga yukli miqdorda katta-katta soliq solaylik, fidya solaylik, pulini olaylik, qo'yib yuboraylik. Puli yo'qlari bizni musulmonlardan 10 ta bolani savodin chiqarsin. To'g'rimi? Hazrat Umardan so'radilar. Nima qilaylik deganda, har bittasini o'zini qarindoshi o'ldirsin deganlar. Asrga tushganlarning musulmonlari bor. Ular o'zi o'ldirsin, chunki islomning izzatini ko'rsatsin. Bundan keyin islomga muomala qiladigan odam jiddiyroq bo'lsin. Payg'ambar alayhissalom ikkalasini maqtadilar. Bittasini Harun alayhissalomga, bittalarini Musa alayhissalomga o'xshatdilar. Men dedilar, Abu Bakr gapini olaman dedilar. Lekin bu ijtihod nima edi? Xato edi. Qur'oni Karim aytdi ijtihodni xatoligini. Umar radhiyallohu anhuning gaplari to'g'ri edi. Ushunaqa qilish kerak edi. Lekin Allohning qadari, kitoboti shunga joriy bo'ldi. Alloh taoloning rahmati bo'lmaganda edi, sizlarni azob ushlardi degan oyat nozil bo'ldi. Ana endi nima bo'ladi? Mana hadisdan Qur'ondan olaveramiz deyishlikdagi bu ishkollarni qanday yechamiz? Payg'ambar alayhi salatu vasallam haqlarida gapirar ekanmiz, payg'ambarga nisbatan baho berishlikdagi javobit nima? Rasululloh ma'sumlar. To'g'rimi? Payg'ambarimiz ma'sum. Ma'sum ekanlari javobit. Javobit nima edi? Qonun, qoida. Har qanday hadisni, har qanday oyatni o'qir ekanmiz, bu qoidani asos qilib olishimiz kerak. Nima bo'lgan taqdirda ham Rasululloh ma'sumlar. Bizning ko'zimizda xato ko'rinayotgan, Qur'onning oyatiga ko'ra xato deb ta'riflanayotgan narsa biz bilan sizning o'rtamizdagi xatoga o'xshamaydi. U qanday xato? Zavobitga tushirishimiz kerak qoidaga. U shunday xatoki, ikkita afzalning afzalini topolmay qolish. Ikkalasi ham afzal hisoblanadi. Fazilat hisoblanadi. Ulardan qo'yib yuborishgan fazilat edi. Islom ummatiga moddiy tomondan yordam bor. Ularga hali savodsiz bolalarni o'qitib qo'yish yordam bor. Dinga xizmat bor. Bu ham afzal. Lekin afzali bor edi, undan kuchlirog'ini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam topishlari kerak edi. Nimaga? Hasanatul abror sayyiatul muqarrabin. Abrorlarning yaxshi ishlari muqarrablarning nazdida sayyiat hisoblanadi. Payg'ambarga nisbatan bizni xatoimiz tenglashtirilmaydi. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni vahiy bilan quvvatlanib turgan zotni bunaqa narsalarda afzalini topishligi kerak edi. Endi hadisdan, oyatdan olaveraman degan odam bularni ko'z o'rnida saqlash kerak. Ko'z oldida buni hisobga olib gaplashish kerak hadis bilan. Bu hadisni aytarkansiz, unga ma'no aytarkansiz, payg'ambar alayhi salom ursa qator hamma hadislarni olib, mana shunaqa deb ketaverishlik o'ta xavfli. O'ta xavfli. Abdulloh ibn Vahab aytadilar. İmam Malik'ni şagirdlaridan Abdullah ibn Vahab. Ben deydiler, juda ko'p miqdorda hadisler topladım. Juda ko'p. Hadisler toplaşta şu derecege keldim ki, hatta bir gün hayran bo'lib qoldim deganlar.
qaysi hadisga amal qilinadi? Bir-biriga ya'ni zohirida ma'nosi zid bo'lgan narsalarga ro'para kelyapman. Nima qilaman? Hayron bo'lib qoldim. Ko'zim oldi qorong'ilashdi. Qayoqqa yurishni bilmay qoldim. Keyin meni Lays bilan Molik qutqardi degan. Lays bilan Molik faqih. Kelib so'raganlar. Bu nima desa, buni olasan, buni tashlaysan. Bu ma'mul, bunisi omil. O'rgatdi buni olib, buni olmaslik. Qaysi birini olish, qaysini olmaslikni keyin faqih o'rgatdi. Hadislarni yana undan tashqari nimasi bor? Sahihlik sharti bor. Sahihlik shart deganda hadislarni masalan deylik, sanad jihatidan sihhati, sahihlikning shartlari bor. Bir hadis sahih bo'lishligi uchun birinchi nima bo'lish kerak? Birinchi ittisolu sanad bo'lish kerak. Sanad bir-biriga nima bo'lish kerak? Har bir roviy bir-biri bilan ko'risharoq bir hadisni keyingisiga nima qilish kerak? Rivoyat qilish kerak. O'rtada ikkita roviyning o'rtasida 50 yil, 60 yil asr o'tib ketib, bir-birini ko'rmaganligi ma'lum bo'lsa, hadisga illat yetadi, nuqs yetadi. Roviylar bir-birini ko'rish kerak. Muboshalatan biduni vosita bo'lish kerak. Vositasiz to'g'ridan to'g'ri o'zidan eshitgan bo'lish kerak. Mana shu shartni o'zida yana bir qancha muhaddis hadisdan hukm olishi mumkin bo'lgan odam masalalarni bilish kerak. Men avval aytib berdim, sizlarga ham aytdimmi yo'qmi? Imom Nasaiyni shayxlardan bo'lgan Haris ibn Miskinni hodisasini. Sizlarga aytdimmi yo'qmi? Bismillah. İmam Nasai Mısır'a borganları da Haris ibn Miskin'den hadis işitkenler. Haris ibn Miskin Mısır'ın katta kazılarıdan, müftilerinden, cüde katta allama adam. Devlet miqyası da hükümet dairesi havatır kıladigen derecede küçülüyor adam. Adı adam mes yani. Adamlar dindar, müftiye, imamge, muhaddiske yüzden türedi. Hakim taifi onlardan korkadı. Şunun için onu aldığı nama koyuşadı? Kulak koyuşadı. İlgari şuna koyadı da telefonunu prasuşke kılmasadı. Telefon yok idi bir şeylerde. Hadi prasuşke kılışadı. İlgari kulak koyuşken. Haris ibn Miskin hadis aytıp duruyordu. İmam Nasai kirip geldiler masjidge. Karasalar Haris ibn Miskin başkaçara adam kirip geliyordu. Kimleri başkaça? Birlikmez. Bu oyladı ki bu amir dedi kulak koygan o'xshaydi bizga dedi. Hayol dedi. Aytdiki uxruj ya rajul dedi. Chiqsan dedi. Masjiddan chiqarib olgan Imom Nasai edi. Vaholanki Imom Nasai'ning shayxi, keyinchalik katta shayxlardan biri. U kishi chiqdi-da, chiqib turib eshigining yoniga o'tirib, orqa tomonda turib hadis eshitdi. Imom Nasai haddasana Haris ibn Miskin qala Haris ibn Miskin deb rivoyatlarni qilgan. Nasai'ni ochsangiz turib tushadi. Bitti hadis var. Uşa hadiste etkiler ki قَالَ الْحَارِثِ اِبْنْ مِسْكِينَ قِرَاءَةً عَلَيْهِ وَاَنَا أَسْمَعُ degen rivayette. Haris ibn Miskin okup durup ayeti verdi. Ben onu eşittim degen. Ne mi farkı var dese? Bana şu hadise sıfatlı şuna kadar degen. Eğer içkarıda oturgen de haddesana derdi. Bizge Haris ibn Miskin hadis ayeti verdi derdi. Onu kadar dese yalgan bu kaladı. Bunu iminnoy. Sen çık deyip çıkarıp olgen. Çıkkanı için taşkardan turup eşitken. Onge hitap kımagen. Cemaage hitap kıgen. Onu istisna kıgen. İstisnalık rivayet kılıyetken de demek ne yaptı? Bildiri yaptı. Haddesana fulan dese falancı menge hadis ayeti birdi degeni. Haddesana fulan an fulan. Haddesana fulan an fulan. Annehu semi'a an fulan. Üçüncü anakada annehu semi'a an fulan var ki o elbette palancıdan eşitti dese o şey eşitken annehu bilen an fulanın ortası da yer bilen asmanca fark var. Ben sizge birinci ittisalı sanattaki nazik noktalardan 3-4 saniyeti yapmam. Hazır yani çözsek çözüle uğradı bugün. Muhaddislerinin kıyan işlerine tasanna etmesinden ilacı yok. Şunu için ayeti yapmam ben. Endi bugün hadisten ola uğraman degen adamın ne kadar seviyesiz ikenliğini bildirir. Şunu ayet yapmam bunu.
E to'xtasan, sen muhaddislarni qilgan ishlarini nima o'rtaga qo'yganligini o'rganmasdan turib, hadisdan olaveraman deyishing. To'g'ri emas u. Men qo'pol misol qilib keltiraman bularni. Uylanmasdan turib farzand ko'raman deydi bular. Mumkin emas. Illa bitta yo'li bor, haromdan farzand ko'radi. Zino yo'li bilan ko'radi. Bu masalada shartlar topilmaguncha hadisga til tekkizishga haqqi yo'q. Shunaqa desak nima deyapti? Monopoliya qilma deyapti. Yo, monopoliya, men agar monopoliya qilyotgan bo'lsam, hadis ilmini o'rganmalaring deyishim kerak bo'ladi. Men nima deyapman? O'rgan oldin, ta'allam, summa takallam, oldin o'rgan, keyin gapir. O'rgan gapir, gap bo'lishi mumkin emas. Shu o'tirgan hamma odam kamida 4 yil, bo'lmasa 6 yil, 10 yil ilm o'qigan odamsizlar. Sizlar gapirmasanglar, yana kim gapiradi? Albatta sizlar gapirasizlar. Nimaga o'qidinglar bo'lmasa? Hamma xohlagancha gapiraveradigan bo'lsa, nimaga o'qityapti odamlarni? Azhar o'qityapti odamlarni, Madinada alohida o'qitilyapti odamlarni. Nimaga o'qitilyapti? Nimaga madrasalar tashkil qilinyapti? Hamma xohlagani gapiraversa bo'lmaydimi? Yo'q. Bo'lmaydiki o'qitilyapti. O'qish kerak. Oldin ta'lim olish kerak, keyin gapirish kerak. Ittisoli san'atda ancha gap bor. Masalan, mudallis degan anaqa bor. Mudallis kim? Mudallis san'atdagi ishonchsiz roviylarni tashavorib rivoyat qiladi. San'at tepada masalan Payg'ambar alayhissalom, masalan, men palonchidan eshitdim, u palonchidan eshitgan, u palonchidan eshitgan, u palonchi tobiyingdan, u sahobadan, u rasulullardan eshitgan. O'rtada shuncha san'at bor-a? Shu san'atlarning ichida bitta odam kazzob. Kazzob odam. Kazzobni hamma taniydi. Muhaddis shunaqa mudallisligi ma'lum. Ishonchli roviylarni san'atda qoldirib, ishonchsizni tashavorib rivoyat qiladi, ma'lum bu. Bunaqaligi. Bunga bir necha sabablar bor. Lekin o'sha mudallis ikki xil yo'l bilan rivoyat qiladi hadisni. Birinchi aytadiki, haddasana fulan deb rivoyat qiladi. Haddasana fulan, falonchi bizga hadis aytib berdi. Bu bir tariqasi, ikkinchisi an fulan deb rivoyat qiladi. Falonchidan rivoyat, pistonchidan rivoyat deydi. Agar mudallis an'ana bilan rivoyat qilayotgan bo'lsa hadisi olinmaydi. Nimaga? Mudallis an'anada roviyni tashab ketish ehtimoli ko'p. Haddasana deganda buni biroz kuchaytiriladi. Gapi o'zi mudallis bo'lsa-da, haddasana bilan rivoyat qilayotgani uchun hadis biroz ishonchlikka o'tadi. Nozik jihatini aytayapman men. Juda ko'p jihatlari bor. Buni nima uchun aytayapmiz? Ittisoli san'atdagi san'at ya'ni uzilmagan bo'lishligidagi shartlarni ichidagi gaplar bu. Hadisdan olaveraman, Qur'ondan olaveraman, to'xtatdi. Ko'p narsa bor. Ikkinchi shart roviylarning adolati. Adalatur ruvat. Roviylar adolatli bo'lish kerak. Nima bilan? Dindorligi bilan ma'lum, taqvosi bilan ma'lum. Adolatni shart qo'ygan ulamolar hatto ko'chada ovqat yeb o'tirgan odamdan muruvvat sifati tushib qolgani uchun undan hadis olishmagan. Hozir ko'chada ovqat yeyish muruvvat sifatiga ta'sir qilmaydi hozir. Hozir ko'chada moda bo'lib qoldi ovqatlanish. U paytda shunaqa ko'chada ovqatlanish muruvvatga ta'sir qilgan. Unaqa odamdan bu masalaga yengil qarayaptimi? Hadis masalasi bundan olmagan ma'qul deyilgan. Bittasini aytayapman. Endi bu yog'i uni yolg'oni, boshqa narsalari fosh qilinishligi erta kunda shart qilingan. Uchinchi shart hifzur ruvat deyiladi. Masalan, roviylarning hifzi yod olib qolish imkoniyati ham tekshiriladi. Uchinchi shart. Roviy bir marta gaplashganingizda bir hadisni aytib berdi sizga, yozib oldingiz. Nuqta deguncha yozib oldingiz. 10 yildan keyin ko'rdingiz shu odamni. Yana haligi hadisni aytib bering deydi, bir xil aytib berdi. Hifzi zo'r buni. Hifziga gap yo'q. Shu bilan birga o'sha dobtul matn degan narsa ham qo'shiladi. Shu mavzuni ichida, hifzur ruvotni ichida ko'p gap bor. Bittasi dobtul matn. Matnni tekshirish.
Ravi aynan Peygamber aleyhissalatu vesselamdan eşitkenidek kulağıma kulak rivayet kıldı mı matinni? Yok ki matinge özüden bir mana koştu mu? Onu tekşiredi. Hadis ilmi doğrusu da onu tekşirişliği şart. Nimaga? Agar bir manoni rivoyat qilayotgan bo'lsa, u rivoyat qilayotgan ma'noda asl payg'ambar alayhi salatu vasallamning irodalariga, nima maqsad qilganlariga putur yetib qolishi mumkin. Chunki bu odamni vahiysi yo'qdi. Vahiy Rasulullohda bor. Qul quvvatlab turgan narsa. Zohid Kavsariy aytadilar-ki, İmam Ahmad'dan menimcha rivoyat qiladilar. İmam Ahmad'ni gapini keltiradilar. Aytadilar ki, men zihnim borasida hiç qachon adashmayman degan birorta ravi yok degan İmam Ahmad. Hamma raviyda bir-bir adashi bo'ladi. Hiç bitta suhbatimda adashmaganman degan odam kazzob degan. Shuni keltirib aytganlar ki, bir insonni zihniga putur yetish ehtimollari ko'p. Bittasi keksalik degan. Bir inson keksayganda qarigan paytida ba'zi xotirasiga putur yetishi mumkin. U unga nisbatan ta'na bo'lmaydi. Nima bo'ladi? Keksayganda ba'zi rivoyatni esdan chiqarishi mumkin. Endi ikkita rivoyat keldi sizga. Bittasi Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan. Yoshlari deylik 100dan oshdi. To'g'rimi? Yana bittalari yoshlari yoshroq ibn Umardan. U kishi 50 atrofida. Rivoyat bir-biriga nima bo'lib qoldi? Ma'no jihatdan mutaoriz bo'lib qoldi. Qarasangiz bir-biriga tushmayapti. Bunga amal qilaman desiz, bu qarshi chiqib qoladi. Bunga qilaman desiz, bu qarshi chiqib qoladi. Nima qilamiz desa, mana shu o'rinda hamma jihatlarini ko'riladi-da. Hamma jihatlarini ko'rib, eng oxirgi shart yoshi keksayib qolgan sahobaning rivoyatidan ko'ra yoshroq sahobaning rivoyati ustun qo'yiladi. Bu nozik jihatlarni bilmasdan turib hadisdan gapiryapman, oyatdan gapiryapman degan odam dinini o'yin qilib olgan odam. Din o'yinchoq emas-ki, kim nima desa o'shani gapiga qarab ketaveradigan. Men juda ko'plarini ko'rdim shu biz Qur'ondan gapiryapmiz, sunnatdan gapiryapmiz degan odamlarni. Xo'p, gapirchi desangiz, oyatni o'qigandan keyingi ma'no, demak, deydi-ku. Demakdan keyingi ma'nosini qarasangiz, mutlaqo shariatni maqsadlariga zid gapni gapiradi. Oyat keltirdim degan gap u nima? Mahinatsa bo'lib qoladi keyin. Odamlarning ko'zini ham g'alat qilish uchun dindan, shariatdan gapiryapman deish uchun xolos u. Bu yoqda o'zini maqsadini gapirib ketaveradi. O'zini, siyosatini, o'zini asosini. Hizbiylar asosan shunaqa. Xavorij qo'liga qurol olgan odamlarni hadis, oyat haqidagi gaplarga quloq soling, faqat odam o'ldirish o'lgandan keyin hurlarga erishish, jihod, dorul kufur shuni gapirishaveradi. Butun boshli islom shundan iborat deb o'ylat, ya'ni tasavvur hosil qilish uchun. To'xtasan, o'zingni faoliyatingga tegishli gaplarni o'zingni maqsadingga ishlatish uchun gapiryapsan, desak bizni sen dinga qarshi chiqyapsan deydi. Bir hizbiy bor. Troll, profil. Bizda endi kuzatuvchi ko'p. Aktiv yani profillerimiz ko'p odam kuzatgani uchun kirib olib o'zini hizbiy da'vatlarini linkini tashlayveradi meni kommentariyamga. Bir indamadim, ikki indamadim, oxir aytdim ben. Men qara dedim, o'zing sahifangda qil. Men buni yoqlamayman bu qilayotgan ishingni. Nimaga meni sahifamga yozasan? Hariga astanovkada yoki svetoforda turib olgan lo'lilar bo'ladi-yu, ro'molni o'rab olib, o'zini musulmon ko'rsatib olib sadaqa so'raydi. Sadaqa so'rash musulmonning odati emas. İzzat kiyimi bilan xorlik talab qiladi. Bular ham shu. Islomni da'vo qiladi, boshqaning sahifasiga kirib olib, tilamchilik qilgandek. Qo'y tilamchilik qilmasam sen deydi, dinga qarshi ekansan deydi. Yo, dinga qarshi emasman, seni faoliyatingga qarshiman. Seni faoliyating din emas. Hizbiylik din emas. Hizbiylik bir fikr, siyosiy qarash. Uni ummat qabul qilmagan qabul qilganlar boshiga baloni ottirdi. Na bir natija, na bir samara, hech narsa yo'q. Ha, musibat kelishi mumkin hammani boshiga, sahobalarga musibat kelgan, lekin musibatni ortidan nima bo'lgan? Samara bo'lgan.
Ular haqda turib bergan, sabr qilgan, oxir oqibat Allohning nusrati bilan mukofotlangan. Hizb-i Tahrir 60 yil, 70 yil atrofida musibatga ummatni giriftor qilyapti, samara yo'q. Hayotdan ham orqada qolib ketyapti bularga ergashganlar. Oilasi parokanda bo'lib ketyapti. O'zi diniy saviyasi cho'kib ketyapti. Na Qur'on o'qimayapti shular. Va na bir shulardan biror doni qori yo'q. Shuni aytdim, agar ha bizni ko'rib qo'yinglar, bizdan zo'r ish qilyapsiz deydi. Qilaver sahifangda, o'zingni sahifangda qilaver. Nima qilasan menga sahifamga kirib? Demak, hifzur ruvat, raviylarning hifzi ham nima bo'lish kerak? İşançlı buluş gerek. Kingisi hadis şuzuzdan hali buluş gerek. Şuzuz ne miydi? Şaz. Şazlik köp ravilerge muhalif çıkıp kalışlık. Bitti uza etken halas. Kogan köpçilik başka yapı yapırışken. Bu ravilerin içi de işançlı adamlar o. Lekin bir dana adam yok ki başka ravilerge nispeten adat cihatıdan kam. Bu yam sahih değil miydi? Şu cihattan zayıf buladı. Ben bitti hadisini misal keltiremem. Dalzart mavzu bugün için istakal edin inşallah. Sizlerden faydalanızlar. Onu kegen peyti de. Mughire ibn Şube radıyallahu anhudan İmam Termizi rivayet kıyarlar. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ını ve mesaha ala Cevrabeyni vel huffeyni degan hadisini keltirgan. Mughire ibn Şube'den. Mughire ibn Şube'den rivayet kıladı İmam Termizi. İmam Termizi'nin ravilerden ikidesi bular içi de uşa şazlardan saplanadı. Bittesi Abul Kays, ikincisi Huzeyl ibn Şurahbil degan adam. Bular ikkalası şaz. Fakat şular yine bu hadiste cevrab kelimesini işletken. İki taravi halas. Aynen şu Mughire ibn Şuban'ın şu hadisi bitti adamdan. Sahabe bitti adam. Peygamber aleyhissalatu vesselam bitti peygamber. Ulardan kurgan rivayetini ravileri köp. Medine ahılları şu hadisini maksidip rivayet kılgan. Mekke'nin muhaddisleri bu hadisini maksidip rivayet kılgan. Basra'nın muhaddisleri bu hadisini maksidip rivayet kılgan. Kufe'nin muhaddisleri bu hadisini Maksı deyip rivayet kıyam. Bismillah. Bir tane Mughire ibn Şube'den deyip Abul Kays ve Huzeyli ibn Şurahbil rivayeti de bu hadisinin ne deyip? Cavrab deyip rivayet kıyam. Aksar raviler bunu maksı deyip durup de bitti yok ki iki tane ravi bunu ne deyip de? Cavrab deyip de. Bu hadis ne buladı? Şaz buladı. Şaz. Aksarge karşı çıkmal yaptı bu. Şunun için bunu sahih diye almaydı. İmam Termizi sahih degen de hadisini. Lekin köpçilik kogarlar bunu zayıf degen. Zayıfligige bana şu illetlerini kirtirişken. Yani köp bunu yoksa yani şu zuz diyem yapı köp. Hadır onu kırıp oturmayayımız. Beşincisi hadis unga tane yetişi mümkün bo'lgan illatlardan xoli bo'lish kerak. Bu illatlar hamma bila oladigan illat emas. Bu illatlar hamma o'zlashtirib olishi hozirda. Hadisning tepasiga qarab bila olishligi mumkin bo'lmagan qiyin ishlardan. Buni kim biladi? Illo hofizlar biladi. Hofiz kim? Shora jo'rab demidilar yaxshi. Allah şifa versin, o kişi hem sen benim oraken. Bizde hafız degende şu artistlerine aitip kalırdı da. Hafız artist degenimiz. Hafız, hafız. Lugatta yadılavcı. Hadis istilahıda hafız İbn Hacer eytediler. İbn Hacer hafızın tarifi de eytediler ki hafız 100,000 hadis turuqını yoddan biledigen hem rivayeten hem dirayeten biledigen adamga eytiledi. Rivayeten degeni adamlarını kim bilen kim körüşken rivayet kırış meselesi de bunu halat kandayı bunu biliş. Dirayeten degeni nime degeni uşa hadisinin fikhini biliş. Onge amel kısa böyle değil mi? Yokligini biliş.
hafız oddiy odam emas. Masalan İmam Buxoriy hafız. İbn Hajar Asqaloniy hafız. İmam Zahabi hafız. Badriddin Ayni hafız. Yukarıda o hafızlar. İbn Ma'in hafız, Ali Madini hafız. Hafızlar hafızlık o davrda ko'pdi. Muhtojam edi ummat. Hozir hafızlar juda kam. Demak, hadisni 5-chi illati. Ya'ni hadisda hadisga qadah bo'ladigan, ya'ni ta'na yetkazish mumkin bo'lgan illatlardan xoli bo'lish kerak. Bu illatlarni illo hafızlar ajrata oladi. Masalan, bitta hadis bor, İmam Buxoriyda rivoyat qilingan. İmam Buxoriy aytadilarki, masalan, mana bitta hadis, sahih rivoyatga bitta misol. Haddasana al-Humaydi. Humaydi kim? İmam Buxoriyni ustozi, shayxi. Humaydiydan Humaydi bizga hadis aytib berdi. Haddasana deyaptilar. Abdullah ibn Zubayr. Humaydi Abdullah ibn Zubayr bu kishi. Aytadilar, qala. Haddasana Sufyan. Sufyan Savri. Bu kishi Humaydiyni shayxi. Ko'rgan bir-birlaridan hadis olyapti. Qala Sufyan aytadilar ki, haddasana Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Yahya ibn Sa'id Ansari. Katta muhaddislardan hafız bular. Bu kishi Sufyan ustozi. U kishi aytadi, qala akhbarani Muhammad ibn Ibrahim at-Taymi. Annahu sami'a Alqamata ibn Waqqas al-Laysi. Alqamadan eshitgan. Alqama kimdan eshitgan? Umar ibn Xattobdan eshitgan. Hadisni masjidda turib eshitdim. Masjidda ko'pchiligida u kishi chiqib nima dedi? Innamal a'malu binniyat va innamal likulli imrin ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allohi va rasulihi fa hijratuhu ila Allohi va rasulihi al-hadis. Shu hadisni aytdilar. Mana shu hadis yuqorida sanalgan 5 ta sahihning shartlariga 100% javob beradigan hadis. Imom Buxoriy rivoyat qilgan buni. Hadis to'plamining birinchisiga qo'ygan. Raviylar hammasi ishonchli, shuzuzlikdan xoli, sanad ittisoli bir-biriga bog'liq, bu zotlar bir-birini ko'rganligi to'g'risida alohida guvohlar bor. Imom Buxoriyning shartlaridan bittasi bu. Ikkitasi ko'rishganiga, uchinchisi guvohlik berish kerak Imom Buxoriyda. Va illatdan xoli tanaqa bo'lmaydi. Endi men hadis ilmi bo'yicha bitta sahih haqida men qisqaroq gapirdim. Harakat qildim qisqaroq bo'lishligiga. Cho'zib borsak odamlarni zeriktirib ham qo'yamiz. Nima uchun? Birodarlar, hadisga ishqiboz bo'lsangiz o'qing deyish uchun. O'qing, monopoliya qilmaydi hech kim. O'qing, hadis bo'yicha bir narsaga yetib keling. Hadisni farqini ajratadigan bo'ling. Erişin. Hala ettik Cevrab hadisini bir kere keltirmedim. Cevrab hadisi şaz hadislerden. Şaz. Bütün başlı ümmet, muhaddisleri maksadı rivayet kigen şaz ikide adam Cevrab de rivayet kigen şunu misal kılıp bugünkü paypakka maksat yaptı adamlar. Uşalardan sonrasıyız hadiske ergeş yapbiz diyepti. Hadiske ergeş yapbiz diyepti uşalar. Dini idare şu hadiste tezde azı verişti de. Hı. Hadis kim var o zaman? İmam Cevrab hakkındaki bu hadisini alıp sahabelerden 14 sahabe Cevrab'ın maks tartkarlığı doğrusu da rivayet var. Bunlardaki sahihlik şartı topulmasıyla sahabede tuhdeydi rivayet. Sahabenin ameli bu. Cevrab haqida muammo yo'q, lekin nima uchun o'sha Cevrab haqidagi hadisni bugungi paypoqqa tarjima qilib, bugungi paypoqqa tortsa bo'laveradi deyishyapti. Hadisdan olaveraman men degan odamlarni sathiy, sayos bilimsizligi sababli bunga kelib natija chiqyapti. Demak, hadis o'qiyapman deyapti-yu, xulosa aytarkan mutlaqo shariat maqsadiga zid narsani aytyapti. Oyatga qarshi gapiryapti. Oyatda nima dedi Alloh taolo? Yuv dedi. Faqsilu wujuhakum va arju lakum. Oyog'ingizni yuvinglar. O'rtada atif bor-da.
Fagsilu vucuhakum ve aydiyakum ilal marafiqi ve msahu bi ruusikum ve arju lakum. Ve uşatta atf. Matuf fagsiluge baradı. Ayağını yuvinler deyipti. Kur'an'dan sünnetten ola uğraman digende aslada nimeni aliyetken eken uzana havayı nafsını aliyetken eken. Paypakka mahz tartış unga yok yaptı. Şeriatke muvafık mahz kılıyetken işi. Çünkü hadis şaz hadisini cevrab kısmıge tegişli sahabelerinin amellerinin berçesini örgengen müştahitler cevrabki şartlarını koyuştu. Bana bu şartlar bulsa yine cevrab buladı, mahz tartısı buladı deyişti. O şartlarını örgenseyiz mahzıge okşaydı. Cevrab mahzıge okşaydı. Mahzı hakkında hadis var unga amel kılgen buladı. Demek bana şu uğrunda biz hadis hakkında, ayet hakkında gapirarken menem gapira uğraman diyetken odamga to'g'rilikçi, yaxshilikçi tushuntirishimiz kerak. Xalqqa ham bunu o'rgatishimiz kerak. Hadis oddiy fan emas bu. Umumiy ma'noda ota-onaga yaxshilik qilish, rostgo'y bo'lish, halol kasb qilish, ibodatlarni qilish, haromdan parhez qilish, buni hammaning ishi bu. Bunda monopoliya yo'q. Lekin nozik masalalar, ijtimoiy masalalar, ya'ni odamlarga ko'pchilikka tegishli masalalar. Hamma ham gapiraverishi mumkin bo'lmagan mavzular. Bular to'g'risida hadisdan gapiryapman men. Xalifa o'rnatishim kerak deb gaplasangiz faqat xalifaga aloqador hadislarni aytishadi. Men o'sha Abdulmo'min deganiga aytdim jonli muloqotda. Summa takunu al-khilafatu dedi. Hadis. Takunu nima degan dedim. Lug'atdan takunu nima? Bo'ladi. Bo'ladi. Sen nima deyapsan? Xilofatni qurishimiz kerak deyapsan. Mana shu hadis dalil qilyapsan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam so'ngra ala minhajun nubuwa asosida summa takunu al-khilafatu ala minhajun nubuwa deyaptilar. Nubuvvat minhoji asosida xilofat bo'ladi deyaptilar. Bu nima bo'ladi? Bashorat bo'ladi bu. Bashorat bo'ladi. Sen qurish kerak deyapsan. Qani menga dalil keltir dedim. Ashu takununi bitta ma'nosi buyruq deydi. Voy. Qana qilib buyruq chiqarib olyapsan? Sen demak bir pozitsiyani egallab olgansan, o'sha pozitsiyani boy bermaslik uchun hadisni buryapsan. Shaxsiy tomorqangni ishlatmoqchisan. U haligi Bitcoin masalasida bittasidan bahs qildim-da. Rosa aylantirdi. Oxiri aytdim, to'g'risini ayt dedim. Qancha pul tikkansan dedim. Sen uni qo'yavering dedi. Yo, aytki, yo, men dedi. Rosa aylantirdi. Oxiri ma'lumda pul tikib qo'ygan, hayotini saqlab qo'ygan, ko'pchilikni ishontirib qo'ygan, endi uni halol deb berish kerak kimdir. Kim halol deb bermasa, u bilan urushadi, yoqalashadi. Gapi maqsadi nima? Sen deydi orqada qolib ketasizlar, undan men orqada qolmayman. Bitcoin to'g'risida sen bilan bemalol 1 soat, 2 soat gaplasha olaman. Lekin buni sen pul tikib qo'yibsan, bechalarni qutqaraylik deb shariat unga halol qilib bormaydi-ki. Sen xilofat deb da'vo qilib olib, chunchi odam boshini yeding. Endi mayli bechoralar qiynalib ketdi, mayli shunga qo'shilaylik demaydi-ki hech kim. Takunu bashoratu. Bashorat. U bo'ladi u. U keladi u. Endi boshqa hadislar bor. Huzayfa al-Yamoniydan fitnalar haqida Umar ibn Xattob so'raganlar. Shuni aytarkanlar, oxirgi zamonga yaqinlashganda summa du'atun ala abwabi jahannam deganlar. Jahannam eshiklari oldida da'vatchilar bo'ladi. Kim ularni da'vatiga ijobat qilsa jahannamga ketadi deganlar. Shunda Huzayfa so'raganlar, "Ya Allohning rasuli, o'sha davrga borib qolsak nima qilaylik?" deganda jamoatni lozim tut deganlar. Alaykum bil jamaa va imamahum deganlar. Jamoatni imomni lozim tut deganlar. Hadis. Agar jamoatni ham imomni ham topa olmasam-chi nima qilay degan. Huzayfa Allohning rahmati bilan so'ragan buni-da biz uchun. Payg'ambar alayhissalom aytdilar aytganlarki, o'rnimi hozir xilofat yo'q, imom yo'q, jamoat yo'q. Nima qilay deganda, agar Hizb ut-Tahrir to'g'ri bo'lganda edi, da'vosi haq bo'lganda edi, bu sahih hadisga ko'ra payg'ambar alayhissalom nima deyishlari kerak edi? Xilofatda nima qilib bo'lsa ham o'rnatasizlar deyishlari kerakmi edi?
o'rni kelib turibdi axir. Unaqa demadilar. Nima dedilar? O'zingizlarni, uyinglarni lozim tutinglar dedilar. Ildizni chaynab bo'lsa ham birorta firqaga qo'shilmanglar dedilar. Sahih hadis. Bunga nima deysan desam, aylantirdi. Endi ular aylantirish mazhabini muntasiblari aylantiringlar. Ularga bir gapimiz yo'q-da. Ko'pchilikning ko'zi ham ochildi, ularga ergashish qoldi, yo'qolib ketdi. Menga birinchi bahs qilganimizda mana bu hozir ko'pchilik tanib qoldi, besh barmoqli deyapmiz. Yan Vyacheslav degan odam bor. Yan Vyacheslav o'sha hizbini qo'yib, mana g'alaba qildi Hizb-i Tahrir. Uni tegam qilib qo'ygan. Mahmudni tek qilib Facebook'da. Mana g'alaba qildi bu, Abror undoq qildi, mundoq qildi, uni reklama qilib berdi, qilib rosa sharmandalik o'shaligi Gertruda Bell kabi enalarining ishini qilgan edi. Xiyonat enalari ular. Gertruda Bellning avlodlari bular. Shunaqa qilgan edi. Keyin o'sha paytda meni 4000 edi YouTube'dagi anaqa podpischikim 4000 ga 5000 atrofi deydi. YouTube'ga uncha aktivlashmagandim, chunki Facebook'da doim bormiz, YouTube hali aktivlashmagandi. 12-48000 edi. Menki 4000, 12-48000. Yana uni sahifasiga kirib bahs qilganmiz. Menga kelgani yo'q, uni sahifasida qildik. Keyin bir kunda bizga 8000 bo'ldi. 12-49000 mi, 50000 yaqin bo'ldi. 2000 qo'shildi unga ham. Menga 4000 qo'shildi. Hozir 141000 bo'ldi meniki. YouTube kanalim 141000 bo'pti. 12-90000 da qolib ketdi. 90, 96, 97 tali 100000 ga kirgani, endi yetgan bo'lsa bilmadim. Sur'at bilan o'tib ketdik. Besh barmoqlilar ham hozir tilini tishlab o'tiribdi. Hasaddan bechara qiynalib. Hasad yomon narsa. Hasad hali u yoqqa bormasdan shu yoqni o'zini kuydiradi. Hasadga uxlamaydi. Uxlamaydi. Kechasi bilan 24 soat shu kimnidir ko'karganligini ko'rsa, o'zi ko'karib qolaveradi. Alloh taolo shifo bersin, qiyin masala. Yan Vyacheslav Alanamayevich. Yan mıydı, pak mıydı? Birinci günden fazla, birinci günden fazla şu an hasar. Allah'a şimdi yollamış. Pak dedim, kim desem yan eken. Şimdi Ece Uzuş'a abarı yaptı. Hop, Allah asrasın. Dinge, Müslümanlar ge, hizmet kısa kılavursun, o meydan açık bir malar. Lekin o şey, bu mübaşşirekeye taşlarını yaptı. Hadır Zohid Kavsariyga tashlanyapti. Zohid Kavsariyga. Butun boshli ummatni, ya'ni xilofat yiqilar arapasida eng oxirgi muftiy hisoblanadi. Butun Usmoniy xilofatining muftisi hisoblanadi. Xilofatga qarshi hujum qilgan salafiy hodirgi kundagi Muhammad ibn Abdul Vahhab ideologiyasidagi odamlarni o'tkazib qo'ygan odam. Şu adamı adaşken de yaptı da. Ha, ozu kim ozu? Ozu hiç kim mez? Nasıl tasar kıladın diyor mu? Misalcı Avrupa'da Yahudi ya nasıl oluyor mesela? Aslı tasar kımıydı. Aslı. Lekin sıfatlar doğrusu da Peygamber Aleyhisselam İmam Bayhaki getirgen hadis var. Ben bir neçim hatta koydum ben bunu. Ulamalarga cüratli buluş. Haligi. Bit kattıklı var o. Korkmasından cüratli kıvarışlık, ulamalarını hakaret kılış, ularını adaşkenge çıkarış, açık aydın zulüm kılış. Mesela Tosat'tan sizi gaplaşken yok siz bilen bir tezkirde de, sizi kavmiyiz kub, hemen kulak saptırıp sizge. Ha, hatalar izen var, insan hatadan halimez. Onu inkar kılma yapsız ki, ha, hataların var da yapsız, lekin hizmet kılı yapsız. Min negan adam gapizi işte yaptı. Bir de çıkı yaptı da, bu da yaptı, Allah'ı da yaptı. Gaplaşken yok siz bilen, masalani mohiyatini ochgani yo'q. Ochiq oydin nima qilyapti? Zulm qilyapti. Bag'o kalimasi bilan kelgan hadisda. Bag'a, bag'yun. Bag'yun kalimasi lug'atda zulm degani. Javr zulm degani. Agar u yonidagi mutanosiblarga nisbatan o'zgaradi ma'nolari. Masalan, bag'al valad desa, kadibal valad bo'ladi. Bola aldadi, yolg'on gapirdi. Bag'atil mar'atu bo'lsa, xotin zino qildi bo'ladi. Bu ham zulmda. Zulmning ma'nosi nima edi? Vadu ush-shay li g'ayri mavdi'ihi edi.
bir narsani o'zini o'rnidan boshqa joyga qo'yish. Zulm, zino ham zulm, ayolga nisbatan bo'lsa zulm bo'ladi. Haddan oshish. Kim mana shunaqa zulm qiladi, kim bag'iylik qiladi desa, nasabida valati zinolik bor odam deganlar. Payg'ambarimiz aytganlar buni. Shunaqa odamlar ters bo'ladi. Endi biz ularni nasabidan javobgar demaymiz. Kim zino qilgan bo'lsa o'zi javob beradi. Valati zinoda tug'ilgan bola javobgar bo'lmaydi. Axloqli bo'lsa, odobli bo'lsa, dini, diyonatni o'rgansa tamam. Lekin o'rganmasa, asosan tarbiya ko'rmaydi-da, ota bo'lmaydi-ku. Ko'rmasa mehr o'sha narsa, otadan o'tish kerak bo'lgan mehr unda yo'q. Shuning uchun ba'zan shunaqa narsalar chiqib ketadi unda. Chunki inson otani hurmat qilgandan keyin boshqalarga o'sha hurmatning ya'ni miqyosida muomala qiladi. Ota yo'q. U hurmat unda shakllanmagan. O'shaning uchun payg'ambar alayhissalom buni ogohlantiryaptilar. Nima tavsiya qilinadi bularga? Ovozingni o'chir deyiladi. Sen agar ulamolarga sakramasang, seni kimliging eslatilmaydi millatga. O'zingni kimligingni eslatilishini xohlasang, sakra. Ulamolarga baribir hech narsa qila olmaysan. Alloh taolo ulamolarni nima qilgan? Muhofaza qilgan. Ularning qilgan xizmatlari maydonda turibdi. Sen ularga yeta olmaysan baribir, lekin o'zingni kuydirasan. O'sha ma'noda nasab sifati ko'rsatiladi. Demak, umumiy hadislar to'g'risidagi mavzuyimiz ko'rdik. Ozgina suhbatning ichida qancha narsa bor. Hadislar, oyatlar to'g'risida albatta mazhabga ehtiyoj bor. Mazhab ulamolari bularni hammasini biladi. Va o'sha asosda keyin xalqqa amal qilish kerak bo'lgan narsalarni zavobitlarni ko'rsatishadi. Shu asosda dinimiz bugunga qadar keldi. Ko'p suhbatlarimizda bunga urg'u beryapmiz. Bugun sal boshqacharoq yondashdik. Inshaalloh muxtasar tushunchalarimiz ulardan iborat mavzuga aloqador bugungi kunlardagi masalalarga aloqador kimda nima savol bor? Sallallohu alayhi vasallam. Aytdilar deb etib ketishlik, misol uchun robiylarni tashlab ketib etib ketishlik, karohatli joylari bormi? Oxtirizli payt bo'lib qoladi, yumalarda bo'lib qoladi. Yo'q, o'zi odatda biz hozirman aytgan gaplarda hadisning istilohiga tegishli yuqori tabaqadagi odamlar, Buxoriylar, Muslimlar, katta-katta zotlarni bu kategoriyani qo'yganini misol keltirdim. Endi bizga ular mezon. Buxoriy keltirgan bo'lsa, qola Rasululloh deb ketaveramiz. Sanad to'g'risidagi gapni Buxoriyga ishora qilib qo'yasiz bo'ldi. Topaveradi odamlar. Bizda imomlarimiz shunga anaqa. Lekin biz baribir ilmiy asosda ilmga ega bo'lishimiz kerak. Buxoriy shu hadisni aytdi deb, masalan Abdulloh Zufar aldayapti odamlarni. Men bir joyda Omin Jahri aytish masalasi ko'tarilganda Hanafilar aytmaydi. Omin Jahri aytadi Jumhur. Jumhurga qarshi hech gap gapirganim yo'q. Abdulloh Zufar nima dedi? Hanafilarga Ominni Jahri aytish haqidagi sahih hadislar yetib bormagan dedi. Abu Hanifaga yetib bormagan deyapti. Odamlar nima da'voni qilishyapti-da? Men aytdimki, to'xta. Abu Hanifaga hadis yetib borgan. Yetib borgani senga yetib kelmagan. Bu xabardan sen bexabarsan. Shunaqa desang to'g'ri bo'ladi. Seni jarh qilamiz biz, Abu Hanifa emas. O'sha joyda aytdim men. Hanafilarning dalillari bor. Shoshilma. Hanafilarni tanqid qilishga shoshilma. Men jumhurni tanqid qilmayapman, Hanafilarni tanqid qilishga shoshilma deyapman. Ominni jahri aytish to'g'risidagi matndagi sarohatan jumla bo'lsa, o'sha hadis zaif. Musnad emas. Agar Omin haqida hadis kelgan bo'lsa, sahih rivoyat kelgan bo'lsa, unda matnda sarohatan Ominni ayting degan gap yo'q. Dedim. Desam, keyingi anaqada meni eshitib o'tiradi Abdulloh Zufar. Internet tugab qolsa bilmadim, lekin kimdir pul tashab bersa eshitadi. Keyingi anaqada bir hafta, ikki haftadan keyin chiqib olib, mana Buxoriyda sahih hadis turibdi. Buxoriyda sahih hadis turibdi ekan, Ominni jahri aytish to'g'risida. Qaysi hadis? Atodan rivoyat qilinadi deyapti.
mudallisda haliga aytdiki mudallis shartini endi mudallisga ham buni sal bahosini ko'tarib olamiz undayu hadisni to'g'ri tushunmaydi ato dan rivoyat sahobalar omini jahri aytishardi masjid zirrlab ketardi degan rivoyat Buxoriyda bor mana shu hadis turibdi deyapti u hadis Buxoriyda kelgan to'g'ri u musnad emasda musnad nima Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan rivayet kılınış gereği. Ata kim? Tabi'in. Sahabeni körgen, Resulullah'ını körmegen. Ata özünün içtihadını eti yaptı, tamam. 4-3'te mezhep bunu aldı. Ola vursun. Buhariyem amini cahri ayçi mezhep eden. Tamam, bunun ilmi asası var. Lekin, Hanefiler bu hadisini musnad hadislerge suyantırarak omedi. Çünkü Hanefilerin delili var. Amin'i cahri aytiş, duanı cahri kılış, afzal meslekiye ilave kılıştı. Kur'an ne dedi? Ud'u rabbekum, tadarru'an ve hufiye. Tazarru ve mahi dua kılınlar. Dedi. Şuna sen bir tasayiti yaptı. Bana biz hemme, ana kadar amin deyip diyor. İmam dua kıladı, kagallar amin dedi. Bunu cahrisini mi bulan dedi. Bu taabbudiymez, bu urfi bu. Bu urfi mesele bu. Urfi meselelerde urf cari. Doğru mu? Urfi meselelerde urf cari böyle uğradı. Muamma yok. Ha, namazdayken özü Kur'an okuşu yok. Lekin urfta var kılına uğradı. Şeriatke zıtmasın kılına uğradı. Bana şunu okuşayken. Hadiste bana şunu geplerini yapıp hadisten de yapırarken biz nima kılışımız gereği? Onun şeriatki kura maksadı mefhumunu bilişimiz gerek. Uşa asasda bunu keltir birsek, inşallah Rabbil Alemin doğru kıyken buramız. Hop. Onu bana bu boya yapırın diyor. Uşa Arhameki hakkıda. Abu Musli. Şimdi internette organiyen payıttı. Elbette Hazreti saytlar bulardı. Payıttı buna kadar Telegram kanalları uz yoktu. Sayt ikirilerdi. Uşa Abu Musli değil ki yakın. İnsan bu geldi. Allah'ın halini. Köp can bazını gözetleyen şu hareketi de ve siz hani taniydi yanlar başlangıcı siz hali geçen misal ki şimdi hazır kagen damlalara köpçülük asası hazırattı ustazı şagirdleri bu cephede bizi diyarlarda şu dindirtişliğinde hareket bulu yaptı peki afsus ki bir halet ki var gendi özü derya değil ya da tartışıyorlar bir halet oturken de bu içki yani nizaket çoğalışlığı bunu şimdi bir özara oturup kengeş kovalışlıydı mesela o kişinin hatasını düşündürüp ne mi olsa bitti ustazda buraya oturulgen ders alingen o şey halkalarda bulingen şöyle bir hemcehatliydi bilen özara şahsi adavatlarda toğla varışıydı imkanı bu mu yaptı bu da şahsi adavat yok şahsi adavat yok Abu Muslim deyip ayet yetkeniyiz o şey yan Vyacheslav Hazretta kitap okumayan Arap tilisi yok Saytni boshqarish deyarli yaqin bo'lmagan. U boshqa variantlari ham bo'lgan. Ko'p variantlar bo'lgan, suiiste'mol qilingan. Nechchi marta haydalgan u? Nechta odam o'rtaga turib olib, keling, biz ichimizda yuribdi, hozir kelsa boshqa odam tortadi, undan-bunda deyilgan. Yana bitta ajib gapni gapirishadi. Hazratni oldida hazratga quloq qilib qo'yilgan ekan degan tuhmatlarni qilishyapti. Hazratni nimasini sotishi mumkin? Hazrat açık bugün hemen narsası. Her daim ittilap kaçan turadılar, kayırga boradılar, keçkırın kaçan, kaçakalan kayıtıp girediler. Hemenin kurşağı da bugün adam. Neme için onu al, o kişinin aldığı kulak koyuladı. Neme, en seviyesiz, en tupoy adamlarını oylap, tokup çıkarken yapı. Bağı bugün. Zulüm bu. Tarkatıla uğradı, tarkatıla uğradı. Gebbels'in yapı var onu. Gitler'i. Akhbarat maslahatçısını. Yolg'onni gapiraver, bir kun ta'sir qiladi baribir. Tarqatchi yapti. Tamam de, Alloh taolo hali qalblarni ochadigan kun bor, oxirat bor. Biz oxiratga iymonimiz kuchli bo'lgani uchun maydonda mahkammiz. Chunki hisob kitob bor hamma narsani. Uslatayotgan odam o'qimagan, arabchasi yo'q, dindan gapirishga mutlaqo haqqi yo'q. Maqolalarni 80-90 foizini hazrati shogirdiman deb kimlagadir iltimos qilib tarjima qildirtiradi. Rus tilidan, boshqa tillardan. Kitob yozaman deb.
kitoblarni ham deyarli kitob degan narsalarni ham deyarli aksariyati birovni haqqi, nechta odam shikoyat qilib chiqdi bizga. Bizning maqolamizni kitobga chiqaribdi deb. O'ziniki yo'q. Agar u o'sha saytlarni yurg'izishlikni man qildim deganda edi, hozirga yurg'izayotgan sayti nomrading bo'lish kerak edi. Hozir mana bemalol hech kim to'sayotganini bemalol qilsin. Qila olmaydi. Va shaxsiy emas adovatimiz. Hazratni düşmanları bilan dost. Hazratni düşmanlaridan pul olib turganligini e'tirofi bor. Endi ular unga pul berib, uni ishlatyapti deya olmayman. Pulga ishqvoz juda ham. Kim bilan salomalik qilgan bo'lsa, albatta qarz olgan, albatta qarz olgan odamiga pulni qaytarmagan. Mandanam qarzi bor. Mayli so'rang boshqa joydan. Ora-orada bir kartani qo'yib qo'yadi, xayriya ishlar uchun sadaqot. Tilamchilikni yangi yo'lni qiladi. Men uni oilasini, farzandlari, yaxshi farzandlari, yaxshi bolalar, oilasi yaxshi odamlar. Bitta farzandini menga olib keldi. Iltimos qilib olib keldi. Bahriddin Chustiy meni ko'pchilik taniydi. Hamkorim. Asosiy biz tarbiya qilganmiz. Bahriddin Chustiy o'zimizning eng yaqin ukamiz. Endi uning ham oshxonasi bor. O'g'lini olib keldi Ibrohimni. Iltimos shu dedi, yursin shu yerda dedi. Meni qanaqa shaxsiy adovatim bo'lishi mumkin? Men yordam beraman qo'ldan kelgancha. O'sha oshxonasini Hazrat ochib berganlar. Deyarli eshitingda, deyarli Hazratni shogirdlarida deyarli hech kim oylik olmasdan ishlagan. Bitta shu oylik olgan. Bu Hazratni yonida yurgan bo'lsa, pulini olgan bu. Tushunyapsizda? Keyinchalik shu o'g'lini olib keldi, keyin o'g'li bir 2 oydan keyin o'rtada bir sars anaqa bo'ldi. Bahriddin aytdi, "Aka, iltimos bo'lmaydi, hozir bir narsa bo'lib qolishi mumkin. Bolalarga tashlanaverar ekan, kuchini ko'rsataverar ekan." Keyin bizni bolalar unaqa emas, ishlaydigan bolalar. Ketgandan keyin bizni Tesfut degan bir saytimiz bo'lardi. Saytni men qilib beray dedi. Bo'pti, qilib ber, qancha ketadi dedi. Ishlataveray, chiqamiz dedi. Saytni olib keldi, tayyor sayt dedi. Qancha dedim? $500 pul berdim. $100 qarzi bor edi, 400 berdim. 500 bor ol dedim. Endi dedi, saytni men yurg'izaman dedi. Biz biznesimizga men kiraman, oylik berasiz menga deyapti. Yo, sen senga emas, bu bizga saytni ber deyapman. Yo, sayt men o'zim yurg'izaman deyapti. Kulichi bermayapti. Bir oy o'tdi, 2 oy o'tdi, 3 oy o'tdi. Keyin kulichi bersam, hali ishlaganimiz hammasi aktivizatsiya yo'qolib ketdi deyapti. Bo'lmasa pulni qaytar desam, Ibrohim 2 oy ishlagi ishladi-yu, oyligi o'sha deydi. Shogird bizga pul berib shogird tushadi odamlar. U ishlaring sizlarga deyapti. Mubashshiraka bilan o'tirdik, mubashshirakaga osh tushdi masalan. Mubashshiraka eshitdik tarafida qarzingiz bor ekan, bering dedi. Men buni nima aytayapman? Mayli, bu masala hozir o'rni kelgan uchun jonli efirda ham aytib qo'yapman-da. Bu bolada diniy masalalarda mutlaqo tarafkashlik bor. Hozir salafiylarni qo'llab-quvvatlab yotibdi. Kimni buyurtmasi bilan qilyapti? Kim buni orqasida turibdi? Oxiri yaxshi bo'lmaydi. Shu ketishdi. Chunki islomiy dunyo qarashda hozirgi kunda dinimizga hujum bor. Milliy qadriyatlarimizga hujum bor. Hozir butun, ya'ni O'rta Osiyoda eng strategik ahamiyatga ega bo'lgan joy O'zbekiston. Buni yirtiq joylardan bittasi shular. Shuddan kirishga harakat qilishyapti. Tili bilan aytgan odamlar bor, ovozli jo'natganlar bor. Palonchi $2000 jo'natdi, obor berdim, pistonchi undoq qildi degan. Mayli, endi pul oldi berdi, kimdandir zakot olar, kimdandir u bu qarz olar. To'y qildim, bozorga bordim deydi. Bozorga borgan, kafil mafil bu narsalarni olib uyga tushirganda shopirga ketavering degan. Egasi pul so'rasa, "Aka, endi yo'q, olmayapti ular ham." Bunaqalar ko'p. Hazratning nomini sotib bu ishni qilib yuribdi. Hazrat buni shogird demagan hech qachon. Urushmagan odami qolmagan Hazrat shogirdlarining ichida. O'tirib gaplashmagan odam qolmagan. Siz aytgan taklifni hammasini qilingan. Hammasi. Shu ayibxonakalar bor, mubashshirakalar. Oxiri mubashshirakani ham qanchadir millionga tushirdi. Kitobni o'sha mubashshirakada chiqargan. Ana qo'ldagi kitob bor-ku u. 3-4 ta kitoblari. Mubashshirakada chiqargan, mubashshiraka yumshoq odam qutuldi-da oxiri, mayli men kechdim shu pulni deb. Shu masala bo'yicha janjal qildi. U odam bir masala aytar ekan, bir
hadratni hadisi yani kitobidan foydalanarkan hadis va hayotdan o'zini shaxsiy manfaatiga foydalanadi. Uni diniy ma'noda anaqasi yo'q, taxassusi yo'q. Asosan hozir siz bitta imomlar bor, diniy liderlar. Sizlar endi masalan, sizlarni obro'sizlantirish uchun vazifador bo'lgan odam. Shuning uchun men qo'rqmay gapiraman bularga. Menga nima bo'lsa bo'lsin, lekin odamlar haqiqatni bilsin. Qo'rqmayman bulardan, kattasidan ham qo'rqmayman. Allohdan qo'rqamiz, lekin bular xatarli ekanligini aytib qo'yish vojib. Yana qaytib aytaman, hazratni shogirdim emas, oldida rasmga tushgan xolos. Bo'ldi. Mubashshir aka bilan bir gapiruvdik. Menga telefon qildi. Keling, kelishib olaylik dedi. Mubashshir akani olib bordim. Qo'limda kitob. Aliyul Qoriyni Fiqhul Akbarga sharhi. 2 soatlik yozib o'tiribdi. Aytdim, telefonga yozyapman ovozimiz dedim. Keyin mendan so'ramasdan yozyapsan. Yo, so'ramay yozyapman, so'ramay qo'ymayman. Agar tuhmat qilsang, qo'yaman dedim. Gapimiz shaffof bo'lsin. Arabchani bilmasa anaqa deyapsan, ha, shunaqa. Masalan, Rumiy haqida maqola qo'yyapsiz dedim Mubashshir aka. Rumiyni xululiylardan, kofirlardan deyapsiz. Jaloliddin Rumiyni kofir deyapti-da, xululiy deyapti. Men deydi Aliyul Qoriyni hurmat qilaman deyapti. O'zi tildan ilinyapti. Aliyul Qoriy meni kumirim deyapti. Kumiringmi dedim, ha. Qoldim mashinamdan olib kelib qo'ydim kitobni. Rumiy haqida gapi bor Aliyul Qoriyni. Ochdim, o'qi dedim. Men o'qiy olmayman dedi. Mana o'qib beraman dedim. Rumiy haqida Aliyul Qoriy Rumiy rahimahulloh deyapti dedim. Kofir bo'lsa Rumiyni rahimahulloh deydimi dedim. A bo'ldi menga shu endi dalil bo'ldi yetadi. Tushundim dedi. Endi dedi birga ishlaylik dedi. Bo'pti dedi. Endi hozir borib uzr so'rab qo'y. Mubashshir akaga sakrama, ulamolarga sakrama. Hozir borib uzr so'rab qo'y. Bo'ldi. Ertaga masalan indinga kelasan, jonli muloqotlar qilamiz, tarix haqida gaplashamiz, ochiq oydin bo'ladi hammasi. Men bloklab qo'ygandim, mana ochib qo'ydim seni dedim blokdan. Bo'ldi qilamiz. Bo'ldi, bo'ldi dedi. Shunday ketdi-da, o'sha soatda yo Arabcha gapirganlar dindan gapirmasimish deb yana kesatik gaplarni qilib meni taqtib bloklab ketdi, davom etyapti. Yaqinda bittasiga yozib olibdi. Jonli muloqot qilamiz dedik, qochib ketdi deb. Men qochamanmi? Quvib boryapman, Misrgacha bordim quvib. Men qochmaymanki, kelsin, hozir ham gaplashamiz. Lekin ular unaqa emas. Mavzu ochilgan uchun shaxslar emas muhimi, muhimi birodarlar atrofimizda imkon qadar shu dinni suyultirish, o'yinqaroq qilish, ya'ni odamlarga hammaning qo'liga berib qo'yib, hamma yo'ni rasvo qilishga harakat qilayotgan jamoatlar bor. Bu ham hozir shulardan. Alloh taolo tavfiq bersin. Meni qo'limda shunaqa narsalar bor. Otsam yonib ketadi, lekin men rahmim kelib indamay turibman. Ya'ni din masalasida unga gapiga e'tibor qilinmaydi. Lekin mazlum yasab oladi o'zidan. Mazlum yasab oladi. Zohid Kavsariyni adashgan desa bo'lavar ekanda, unga qattiqroq gapirsak, u mazlum bo'lib qolar ekan. E'tibor bermaysizlar. Xo'p. O'sha namozlar jamoa o'qishligini hozir shunda boshqa narsada olmaymiz. Chunki hadislar bor, bizlar mazhabda jamoa suvar yo'q, masalan. Endi hozir kunda Turkiyaga borgan o'zimizning vatandoshlar ish bilan boshqa bilan o'shanda ham o'sha anaqalar o'zidan bilsangiz kerak, bundan haqida gapirilgani juda qattiq ta'sir qilyapti. Shularga qiladi. Biz chiqib ketyapmiz deydi. Peshini o'qidik, asl o'qiyapti. Asl albatta fikrmanda fikrsin, o'qiyapmiz, yo'q hozir yo'lda. Din unaqa og'ir emas, metroda ushlanib qolishimiz bor, boshqa bir asl qazo qilib qo'yishimiz bor, o'qib qolishimiz kerak, mana shu juda tushunyapman. O'shunaqa ularda mana shunaqa narsalar hammasi havoiy nafsiga yoqqaniga ergashyapti-da. Aynan shu nafsga yoqqaniga ergashishlik qaytarilgan. Tatabbu'ur ruhos qaytarilgan. Joiz joizni orqasidan ketish qaytarilgan. Shariatda imkon qadar ibodatlarda ehtiyot tarafi olishlik buyurilgan. Bularda shofiylar bu masalada marjuh desa, e'tibor qiling. Masalaga qarang, rojih marjuh masalasida nimani mezon qilib olgansan deng, ilmiy usul yo'q. Unga yoqmayapti. Masalan, shofiylarda
Kan çıksa taharasın beydi. Şu yapı küçülüyü de şunu. Niye? Neye asasla onu yapsan bunu? Küçülüyü de karayım. Menge yok adı da. Çünkü kan çıksa bir mola taharakma yürü uğrama. Şunu uçunu. Hanefilerde kıymetli birse buladı zakatta. Ha? Kıymetli birse buladı deydi. Maşık yapı küçülüyü de Hanefilerde. Neye? O son da. Osonlik bir ma'noda ha din osonlik lekin shariat chegarasi borki. O'zingga yoqqanini oson deb ketavermaysan-ki. Namozni jamlash kerak. Nimaga? Osonda. Bunaqa osonlarga qo'yib bersangiz, ro'zani qishga olib borib qo'y. Eng osoni. Joiz emas-ki, to'g'rimi? Ha, boshqa mazhablarda olganda unaqa ya'ni talfiq masalasi sal jiddiyroq masala. Bir talfiqni ham suhbat qilish kerak o'zi. Ilmiy asosi bor talfiqni. Usiz bo'lmaydi. Shuni juda chalg'itishyapti. Ko'p narsada chalg'itishyapti. Ya'ni bitta narsa bor-da. Masalan, bir otarchi ashula aytishni tashlasa, uni keyin otarchi deb chaqira olmaysiz. To'g'rimi? Otarchi sifati undan soqit bo'ladi. Ular o'sha ixtilofni qilmasa, o'sha nomi bor-u, soqit bo'lib qoladi. Shuning uchun ular ashula aytishga majbur. Hech kimga kerak emas, Maturidiyni adashgan deyapti. Chunki otarchi bular. Bu ashulani aytib turmasa, o'sha joyda tura olmaydi. Nomi chiqmaydi. Nomi yo'qolib qoladi, nomi soqit bo'lib qoladi. Bir qancha oldin Misrdagi anaqa Muhiddin domla Allah umurunu uzak kısın. Uşa maruf şahs hakkı yapırken eken. Yapırken eken çıkıp gitti indi hala. Çıkıp gitse uşa Abdurrahim Şaşi degeni çıkıp alıp Abrar Muhtar Ali Mısır'a borgen de Uzbekistan'a kiriş uçun menişini yomalla berseyiz kiyin sizi kirgizemiz deyip gegen deyip post koyuptu. Menişülerde valeti zinalık sıfatı bulmasa kimde şuna sıfat var? Yukarıdaki hadiske şüler düşmese kim düşerdi? Açık aydın zulüm o bizge. Açık aydın tuhmet o. Uzbekistan'a kırdı çıktırma halkı mıyım ha? Uzbekistan kırdı çıksın özünün mesulleri var. Bir kişinin yamallak koysa Uzbekistan kırıp gelip çıkıp ete vermeydi. O bu ne kadar değişlik seviyesindeki adammez miyiz biz? Ne mesela yamallayısınız? Hiç hem yamallayetkenim yok. Karındaşı özge. Bana hiç yamallayetkenim yok. Onu kliyetken gepe eytiyetken gepe'nin hatasını eytiyip biz. Hatarını, havfını eytiyip biz. Ha, ergashganlar ko'p. Ko'p. Lekin ergashmaganlar ham ko'p. Biz o'zimizni atrofimizdagi odamlarni himoya muhofaza qilib qolishimiz kerak. Ularga ergashish oqibati siyosiylashadi. Qo'liga qurol beriladi, keyin bizga qarata ottiriladi. Maxsus suhbatlarda bizni Makka mushriklariga o'xshatyapti ushalar. O sizlar eshitdinglarmi bir ichkarida 15 kishiga suhbati chiqib ketib qolgan, menga yetib keldi. Men keyin bahs qildim uni. 15 kishiga ichkaridagi odamlarga suhbat qilgan. Men bahs qilgandan keyin 15 kishini yig'ib, kim yozgan, kim tarqatganini topishgan, bo'yniga qo'yishgan. U aytganki, "Men degan qarindoshlarimga jo'natdim" degan. O'zbekistonda qarindoshlarim eshitsin deb jo'natdi. O'shatdan ketib qopti degan. Deganda unga keyin "Sen Xotib ibn Abi Baltaga o'xshading bo'lmasa" degan. Xotib ibn Abi Baltaa radiyallohu anhu hadisi bor. Ahli Badr bo'lgan bu kishi. Makkaga Makka fathı uchun harakat bo'lganda xotib xat yozib maxfiy shaklda Makka mushriklariga qarindoshlariga xat jo'natib olgan. Biz boryapmiz, ehtiyot bo'linglar deb. Payg'ambar alayhisalomga vahiy kelib, ushlang deganlar, Hazrat Ali'ni jo'natganlar. O'sha xotinni ushlab olib kelib, xatni ko'rsatgan. Xotibni chaqirib, "Nimaga bunaqa qilding?" deganda qarindoshlarimizni ogohlantirish uchun. Dinga xiyonat emas. Sof qarindosh urug'chilik mehri bilan qildim deganda kechirganlar. Xotibga o'xshatyapti oldida turgan odamni. Bizga keldi-yu xat. Biz Makka mushriklari bo'ldik. O'sha sodiq birodarimiz bizni Makka mushriklariga o'xshatyapti. Maxfiy suhbatda bu. Nima endi buning natijasi nima? Qo'liga qurol berilsa, Makka mushriklariga fath uchun keladi ular. Qo'shtirno ichida. Bu xatarni ko'rib turganimiz uchun aytyapmiz. Ya'ni farazi gap emas bu. Allah Teala o'zi insob bersin. Chiqish bo'ldimi? Xo'p,
سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بس ده عصر إيش تكلم ديدا؟ لو نضوا حصلنا. الله أكبر. رحمات صلوات وليلة.